tuziladigan shartnoma shartlarini bajarilishining xavfsizligini ta'minlash uchun shartnomada qanday shartlar ko'rsatilishi kerak? Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bu tadbirkorlar tomonidan shartnomaviy munosabatlar bo'yicha eng ko'p beriladigan savollardan bittasi hisoblanadi. Shunday ekan, xavfsiz shartnomani tuzish uchun 5 ta shartdan iborat o'z yo'riqnomamizni sizlarga taqdim qilamiz. Birinchisi, shartnomada ko'rsatilishi lozim bo'lgan birinchi shart, bu unga qo'l qo'yayotgan shaxslarning vakolatlari. Bu kompaniya rahbari yoki ishonchnoma asosida bu shartnomani tuzish uchun vakolat berilgan boshqa xodim bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, tovarlar, xizmatlar va ishlarni topshirish, qabul qilish tartibi, ya'ni kim tomonidan, qachon, qaysi joyda. Uchinchisi, bu tovarlar, xizmatlar, ishlar lozim darajada bajarilmagan bo'lsa, jarima belgilash yoki penya undirish tartibi. Demak, 4-chisi bu nizolarni sudgacha hal qilish masalasi. Ushbu masalani shartnomada 10 kunlik muddat deb belgilash kerak. Aks holda qonun bo'yicha bu masalani hal qilish uchun 30 kunlik muddat talab qilinadi. Demak, oxirgi shart bu nizolarni hal qilish joyi, ya'ni buni ko'rsatishda siz o'zingizga qulay bo'lgan yoki kompaniyangiz joylashgan yerdagi sudni ko'rsatib o'tishni tavsiya qilamiz. Albatta, har bitta shartnomani tuzishda unga alohida shartlar qo'shish mumkin, biroq yuqoridagi 5 ta shart bu barcha shartnomalarni xavfsiz qilish uchun universal hisoblanadi. Shunday ekan, hurmatli do'stlar, shartnoma tuzishingizda albatta ushbu jihatlarga e'tibor qarating va savollaringiz bo'lsa, izohlarda qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.